Alaykum, aziz vatandoshlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ko'pchilik kommentariyaga yozyapti, birga bir tushadimi, telefon qilib so'rashyapti. Biz ham kecha andijonlik akalar diska olib ketishuvdi, aytdik, video qilib tashlab beringlar dedik. Video qilib tashlash beribdi, hozir qo'yib yuboramiz. Ko'rib tomosha qilinglar. Assalomu alaykum, mana Azizbek aka. Kecha kechqurun olib kelgan diskam, sizdan olganim. 76 qatorga mana xudo xohlasa birga bir tushib ishni boshladik mana aka, xudo xohlasa. Mana 76 qatorga juda chiroyli ketdi. O'ta bejirim, do'st emas. Mana freza tortyapmiz. Xudo xohlasa четко. Уже 4 gektarcha joy tortdik mana. Xudo xohlasa. Ishlarga rivoj aka. Alloh rozi bo'lsin, charchamang.